Assalomu alaykum, xonavto kuzatuvchilari. Sotuvimizda Trekkerni Premieridan xohlaganlar uchun mana oldisi облицовка lari redline qilib qo'yilgan, diskalari qoraytirilgan, yumshoq ballonlar qo'yilgan, qishga tayyor, порог lar qo'yilgan. 2023 yil, yurgan masofasi 58 ming. Polilari bor, panorama tomlari bor. Salonlari tiniq bo'lib turibdi mashinani, mana qirilgan, chizilgan joyi yo'q ichida. Mana orqa ko'rinishlari ham tiniq. 60 talik propanlarigacha bor. Mana. Faqat shu bitta mana shu kosmetikasi bor, orqada bu ham краска tegmagan, kosmetika qilib qo'yilgan. Mana yon tomon ko'rinishlari. Mashinani holati zo'r. Yurish turish, ходовой lari, hamma yo'q zo'r ekan mashinani. Hech qanaqa kam ko'sti yo'q. Bu mashinamiz narxiga keladigan bo'lsak, 16 950 dollar.